Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Sizlar bilan biz bugun ushbu video darsimizda Adobe Flash dasturi haqida gaplashamiz. Darsimiz mavzusi Adobe Flash dasturi yordamida qishloq xo'jaligi jarayonlariga oid animatsion modellar yaratish. Men axborot texnologiyalari matematika kafedrasi assistenti Buranova Dilfuzaxon Anvarovna bo'laman. Bugünkü dersimiz rejasi bilan sizni tanıştıraman. Dersning maqsadi Adobe Flash dasturi uskunalar paneli ve ularning ishlatilish maqsadlari bilan tanışıştan iborat. Ders rejamiz esa quyidagilar: Adobe Flash dasturini qisqacha tarixi, dasturning interfeysi bilan tanışamız, dastur imkoniyatlari haqida gaplashamız ve Adobe Flash dasturida animatsiya yaratish haqida to'xtalib o'tamiz va bir nechta topshiriqlarni darsning so'ngida ko'ramiz. Avval dastur haqida qisqacha dasturning paydo bo'lishi haqida qisqacha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, dasturga 1996-yil asos solingan bo'lib, Flash so'zini ma'nosi ingliz tilidan olinganda juda tez, juda tiniq ma'nolarini anglatadi. Dasturning birinchi versiyasi Flash nomi bilan 1997-yilda ishlab chiqarilgan. Adobe Flash dasturi bizga ma'lumki vektor grafikasiga asoslangan. Unda chizilgan obyekt har qancha kattalashtirilmasin, o'z sifatini o'zgartirmaydi. Demak, biz siz bilan bundan oldingi video darslarimizda grafik muharrir haqida o'tilganimizda vektorli grafika va rasterli grafika haqida gaplashganmiz va ularning o'zaro farqi va ular haqidagi qisqacha ma'lumotlar bilan to'xtalib o'tganmiz. Buni siz esingizga solayotgan bo'lishingiz kerak. Endi dastur bo'yicha davom etamiz. Demak, tasvirda ko'rib turganingiz Adobe Flash dasturini interfeysi, demak, ushbu ko'rsatilayotgan qism dasturning asosiy ishchi oyna hisoblanadi. Bu yerdagi har bir qismlar bilan qisqacha keyingi slaydlarda tanishib boramiz. Adobe Flash dasturida ishlash uchun biz bir nechta yangi tushunchalar bilan tanishishimiz zarur. Bular Flash belgisi, grafik tasvir yoki simvol, animation clip, animatsion clip, aktiv tugma, scena, kadr, boshqaruv kadr, vaqt chizg'ichi va qatlam. Dastlab bulardan vaqt chizg'ichi haqida gaplashsak, vaqt chizg'ichi, timeline yoki vremeniy shkala Flash dasturida animatsiya harakatlarini yaratishda asosiy ish qurolidir. Ushbu sohada qatlam va kadrlarni ko'rishimiz, shuningdek ular ustidan har xil amallarni bajarishimiz mumkin bo'ladi. Vaqt chizg'ichi orqali qatlamlarni joylashuvi, turi, kadr turi va ulardagi action dasturlash skriptlar mavjudligini ko'rishimiz va sozlashimiz mumkin. Ekranda ko'rib turganingiz bu aynan biz siz hozir siz bilan to'g'ri bo'layotgan vaqt chizg'ichi demak hisoblanadi. Ushbu tasvirda vaqt chizg'ichini chap qismida qatlamlar sohasi, o'ng qismida esa qatlamlardagi kadrlar sohasi joylashgan. Demak, sloy bu qatlam tushunchasini bildiradi. Demak, bu yerda bir qancha qatlamlar mavjud bo'lishi mumkin yoki hosil qilishimiz mumkin. Qatlamlar kadrlar sohasi esa chapdan o'ngga tomon demak harakatlanadi. Bu yerda demak bu harakatlar kadrlarning sohasini bildiradi. Qatlam, layer, sloy. Bu tushunchaga qisqacha ma'lumot to'xtalib o'tsak, har bir grafik muharrirlardek Flash dasturida ham qatlamlardan foydalanamiz. Qaysi qatlam yuqorida joylashgan bo'lsa, shu qatlam obyektlari boshqalar ustida ko'rsatiladi. Qatlamlar oddiy harakat trajektoriya qatlami yoki mask qatlami ko'rinishda bo'lishi mumkin. Keyingi tushunchamiz kadrlar, frames, yoki kadr. Bu demak Flash dasturidagi animatsion kadrlar haqida gap ketadi bu yerda. Ko'pgina animatsion muharrirlar hamda video montaj dasturlari asosida kadrlar ketma-ketligi joylashadi, biz bilamizki. Kadrni biz o'zimiz chizishimiz yoki uni avtomatik ravishda dasturni o'zi yaratishi mumkin. Kadrlar ichida boshqaruv kadr, ya'ni ключевой kadr tushunchasi mavjud bo'lib, u harakat trajektoriyasini nuqtalarini belgilaydi.
avtomatik yaratılgan kadrlar iki xil bo'ladi. Shakllar geometriyasini o'zgartiruvchi yoki boshqaruv kadrlar o'zgartirishi haqidagi kadrlar. Keyingi tushunchamiz animatsiya. Animatsiya animation. Flash dasturining asosiy harakatlaridan hisoblanadi. Demak, yoki asosiy tushuncha hisoblanadi desak ham bo'laveradi. Demak, Flash biz bilamizki, animatsiya yaratuvchi dastur hisoblanadi. Animatsiya iki xil bo'ladi. Kadrli, pokadrovoye sozdaniye, avtomatik, trening yoki avtomatikiske sozdaniye promejuточных kadrov. Kadrli animatsiya faqat boshqaruv kadrlardan iborat bo'ladi. Avtomatik animatsiya, trening boshqaruv hamda avtomatik ravishda yaratilgan oddiy kadrlardan iborat bo'ladi. Ekranda ko'rib turganingiz Adobe Flash dasturining uskunalar paneli, u biz bundan oldingi slaytlarda ko'rganimiz interfeysni chap tomonda joylashgan dastur interfeysni. Demak, u bizga ishlashda qulay bo'lishi uchun 4 ta qismga bo'lingan. Yuqoridagi qism, demak, tools, ya'ni asboblar qismi, uskunalar qismi, undan keyin weave qismi, keyin colors, ranglar bilan ishlash qismi, keyingisi options qismi. Demek biz bu yerde Macromedia Flash dasturida obyektlarni chizishimiz uchun maxsus chizish uskunalari demek yuqorida mana ko'rganimiz tools qismida joylashgan. Matnlar bilan ishlash. Demek matnlar bilan ishlashda hozirgi biz ko'rgan tools qismini yuqori qismida demek mana bu qizil doira ichiga olingan A demek qismi bor. Shu uskunalar bor. Bu uskuna matn kiritish uchun xizmat qiladi. Uning uchun biz uni tanlab, uni ishchi maydoniga olib borib, undan kerakli ma'lumotlarni kiritishimiz mumkin bo'ladi. Matn 3 xil turda bo'ladi. Bular static text, dynamic text va input textlardan iboratdir. Ekrandagi tasvirda matnlar bilan ishlovchi, demak, qism joylashgan. Bu demak bunda matn formatini, shriftini, o'lchamini, kursiv yoki demak, qalinligini yoki matnni formatini joylashini, koordinatasini, rangini tasvirlovchi demak vosita hisoblanadi. Ranglar bilan ishlash colors. Ma'lumki, ranglar 3 turda bo'ladi. 3 ta ranglar kombinatsiyasidan yaratiladi. Bular ya'ni RGB, ya'ni red, green, blue, ya'ni qizil, yashil va ko'k ranglarni tashkil topadi. Flash dasturida ranglarni tanlash paneli, ya'ni color mixer mavjud. Rang tanlash paneli color mixer xususiyatlarini quyidagi tasvirda biz ko'rishimiz mumkin. Mana bu joyda, demak, rangni tanlashimizda mana bu, demak, tugmacha qanday vazifani bajaradi, ushbu belgilar qanday vazifani bajaradi, har biri doirachaga olib ko'rsatilgan. Frame va layerlar bilan ishlash. Demak, bundan oldingi slaydda aytganimizdek, frame, layerlar bu asosiy tushunchalardan deb aytib o'tib ketdik. Bu yerda ham ekranning quyi qismida, demak, vaqt chizg'ichini ko'rishimiz mumkin. Adobe Flash dasturida animatsiya, prezentatsiya yaratishda qavat, ya'ni layer va frame, ya'ni kadrlarning o'rni juda muhim hisoblanadi. Chunki har bir animatsiya, prezentatsiya, demak, aynan shu kadrlar va qavatlar asosida quriladi. Kadrlar va qavatlar timeline orasida joylashgan. Quyidagi timeline oynasini ko'rishda ko'rib turishimiz mumkin. Demak, mana ekranning chap qismi, mana bundan oldingi slaydda aytganimdek, bir qancha layerlar, ya'ni qavatlar bo'lishi mumkin. Bu yerda mana chapda o'ngga tomon, demak, kadrlar harakatlanishi mumkin. Mana yuqorida birinchi kadrni harakatini, pastda esa ikkinchi kadrni harakatini biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Animatsiya motion harakat funksiyasi yordamida animatsiya yaratishni o'rganish. Adobe Flash dasturida eng sodda animatsiyani yaratish bir necha qadamdan iborat bo'ladi. Murakkablarni yaratish esa endi o'ziga yarasha vaqt talab etadi. Biz buning uchun uskunalar panelidan matn yozish, masalan, uskunasini tanlab oladigan bo'lsak, matndagi bir qanaqada harakatni baja animatsiyasini yaratishni tasavvur qilsak, o'rganadigan bo'lsak, endi timeline bo'limida ixtiyoriy namunada biz 25-chi frame tanlashimiz mumkin. Frameda sichqonchani chap tugmasini chertib, F6 tugmasi bosiladi va matn koordinatasi o'zgaradi.
Agar undan keyin biz timeline bo'limidan ixtiyoriy 25-chi frame tanlaganimizda frame sichqonchani chap tugmasini chirp defaultni bosadigan bo'lsak, matn koordinatasi o'zgarganini ko'rishimiz mumkin. Biz matnlarni harakatini bu yerda demak tasavvur qilishimiz mumkin yoki tasvirlashimiz mumkin bo'ladi. Natijani ko'rish uchun yuqoridagi menyudan Ctrl va Test Movie tanlanadi. Yoki osonroq usuli klaviatura yordamida Ctrl va Enter tugmalari birgalikda bajarilsa, natijani biz ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu kabi animatsiyani asosan internet tarmog'ida, demak, saytlar bannerlari uchun, matnlarni roliklar ko'rinishida tasvirlash uchun yoki prezentatsiyalarda foydalanishimiz mumkin bu animatsiya hosil qilishda. Animatsiya shape. Shape bu o'zgartirish funksiyasi yordamida animatsiya yaratish degan ma'noni bildiradi. Animatsiya yaratishda shape ya'ni bir holatdan boshqa holatga silliq o'tish vositasidan foydalaniladi. Buning uchun ixtiyoriy obyektni chizib olamiz. Misol uchun bu yerda mana tasvirda ko'rib turibsiz, aylanani tanlagan bo'lsak, mana aylanani men asboblar panelida, uskunalar panelida mana bu shakldan foydalanib olishim mumkin. Mana bu tugmachadan foydalanib bajarishim mumkin bo'ladi. So'ngra bizga kerakli bo'lgan ikkinchi holatni chizamiz. Buning uchun biz yana timeline bo'limida ixtiyoriy frame'ga sichqonchani chap tugmasini bosib, F6 tugmasini bossak va oxirgi frame'dagi obyekt o'chirilib, o'rniga ixtiyoriy, demak, boshqa bir obyekt chizamiz. Biz bu holatda 4 burchakni chizdik. 4 burchakni mana bu tugmachadan foydalanib chizishimiz mumkin tools bo'limidagi. Endi esa ixtiyoriy frame'ga sichqonchani chap tugmasini bosib, properties bo'limidan twin va shape tanlanadi. Mana uni ekranning pastki qismida ko'rishingiz mumkin. Demak, tanlanganda mana bu holat hosil bo'ladi. Va Adobe Flash dasturida mask yaratish. Eng avval mask, ya'ni maska nima degan tushunchaga ta'rif berib o'tadigan bo'lsak, animatsiya yaratilayotganimizda obyektni yoki rasmni biror bir sohasinigina kerak qilishimiz mumkin, ishlatishimiz mumkin. Buning uchun Adobe Flash dasturida maxsus mask vositasi mavjud. Demak, quyida biz mana shu tasvirda mask yaratish uchun biror bir obyektni import qilib olishda foydalanilyapti. Mana bu yerda import qilish jarayoni tasvirlangan. Va import qilish uchun File menyusidan Import va Import to Stage tanlanadi yoki klaviaturadan Ctrl va R tugmalari birgalikda bosiladi. Quyidagi import qilish oynasi bizda hosil bo'ladi. Ixtiyor rasmni Open tugmasi orqali bosilganda natijada ish stolida biz tanlagan, demak, rasm paydo bo'ladi. Biz mana bu mikrorayon ko'rinishidagi rasmni tanlaganmiz va bu bilan hozir keyingi ishni davom ettiramiz. Maskani hosil qilish uchun birinchi bo'lib yangi qavat, ya'ni layerni hosil qila olamiz. Buning uchun timeline oynasidan insert lane tugmasi bosiladi. Bu qavatga aylana chizamiz va Ctrl va G tugmalari birgalikda bosilganda aylanani gruppalaymiz va birlashtirib olamiz. Endi ixtiyoriy frame'ni tanlab F6 tugmasi bosiladi va aylana koordinatasi o'zgartiriladi. Demak, bu yerda ekranda ko'rib turibsiz, doira ichiga olingan holat bo'yicha ketishimiz mumkin. Rasm joylashgan qavatda ham frame tanlanib, F6 tugmasi bosiladi. Mana bu yerda kadrni o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. Endi esa topshiriqlarga o'tamiz. Men bu yerda 5 ta topshiriq berilgan. Bu aynan juda ham sodda bir tasvirlarni hosil qilish yoki import qilish orqali bu yerda animatsiyalar yaratish haqida gap ketadi. Bundan oldingi misollarda bajarilgan ketma-ketliklar yordamida faqat sizda tasvir o'zgaradi xolos, lekin harakatlar jarayoni bundan oldingi misollar kabi bo'lgan holatda siz ushbu topshiriqlarni bajarib ko'rishingiz mumkin. Bu sizga dastur bo'yicha o'rgangan bilimlaringizni mustahkamlashda yordam beradi deb o'ylayman. Shuning bilan darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi video darsgacha siz bilan xayrlashaman. E'tiboringiz uchun rahmat.